Qalb kaliti. Hayotxon Qurbonova. Ajr imtihoniga kechikma. Hazrati inson, barcha odamlar o'z vijdoni hamda yaratgan egasi oldida hisob beradigan ulug' kun boshlandi. Bu kun hurmati o'zingga nazar sol. Qalbingni pokla, kimligingni, qanday vazifani bajarish uchun bu olamga kelganingni angla. Ulug' kun sharofati bilan quyoshning, oyning chiqish, botish joylari o'zgardi. Butun borliq, tabiat tik turmoqda. Faqat sen uxlamoqdasan. Hazrati inson, har bir bandaning a'mollari tarozisiga qo'yiladigan, qalbi yo qayta tiriladigan yoki o'ladigan kun boshlandi. Qalbing qabr bo'lgan jismingdagi ruhni uyg'ot. Uni pokla. Ajrga kechikma. Unutma, Alloh o'z kalomida uning, ya'ni har insonning oldida ham, ortida ham ta'qib qiluvchi farishtalar bo'lib, ular Allohning amri bilan uni saqlab, muhofaza qilib tururlar. Aniqki, to biron qavm o'zlarini o'zgartirmagunlaricha, Alloh ularning ahvollarini o'zgartirmas. Qachon Alloh biron qavmga yomonlik, balo yuborishni iroda qilsa, bas uni qaytarib bo'lmas va ular uchun undan o'zga hokim yo'qdir, deya marhamat qildi. 13-Ra'd surasi 11-oyat. Demak, pok yoki nopok bo'lmoq o'z qo'lingda ekan. Ey inson, fikr yurit. Parvardigor seni mukammal qilib yaratdi va eng go'zal sayyorani ixtiyoringga berib qo'ydi. Farishtalarni senga xizmat qilmakka amr etdi. Senga mehrni, rizqni, o'lchovli umrni, bilimni va eng muhimi, sen farzandlaringga ham bera olmaydigan erkni berdi. Yaxshilik va yomonlikni farqlashing uchun aql ne'matini senga topshirdi. Xush-noxush kunlarda yoningda turuvchi do'stlaringni ham, seni turtib harakatga keltirguvchi, sabringni sinovchi dushmanlaringni ham bisyor etdi. Zerikmasliging uchun aqling lol qolguvchi mo'jizalarni senga tutdi. Yaratgan egang rizoligi yo'lida yashamog'ing uchun, hayoti dunyo imtihonlaridan yorug' yuz bilan o'tmog'ing uchun o'z qonunlarini berdi. Ey inson, Parvardigor qonunlariga bo'ysunib yashayapsanmi? Agar nafsing, xohish-istaklaringga shoh bo'lib, yaratgan egangga qullik yo'lida uning qonunlariga amal qilib yashayotgan bo'lsang, sen farishtasan. Aksincha bo'lsa, iblis asirisan. Endi halol o'rniga harom, o'zgalar yutug'idan quvonish o'rniga hasad, g'iybat, kamtarlik o'rniga kibr, manmanlik tuzog'iga ilingansan. Xo'sh, buning uchun kim aybdor? Yaratgan egang qo'lingga yaxshilik va yomonlik urug'ini berib, qay birini sepishni o'z ixtiyoringga qo'ydi. Har kim ekkanini o'rishini unutma. Ey inson, umring mobaynida ezgulik emas, yovuzlik dovoniga intilding. Yupatish o'rniga dilozorlik qilding. Savob ishlaring ham minnatli. Maqtashlari, tan olishlari uchungina saxovat qilasan. O'ng qo'ling berganini chap qo'ling bilmasin naqlini unutgansan. Xayr sadaqayni ham karnayda ovoza qilasan, gazetalarda bostirasan, televizorda ko'rsatasan. Minnatli qo'lingdan osh non yeganlarning 7 umrini yerga kirgizasan. Asl boylik qalb boyliging emas. Bugun boru ertaga yo'q o'tar dunyo hashamati. Davlatingning ortidan quvasan. Ko'zlaring ochiq, ammo haqiqatni ko'rmaydi. Quloqlaring ham faqat senga yoqadigan so'zlarnigina eshitadi. Haq ovozlar yangraganda paxta tiqib oladi. Hatto mehring ham yolg'on. O'zgalarga ko'z-ko'z qilguvchi ko'r mana mehr. O'zgalarni qadrlay bilmaysan, ammo o'zing qadr talab bo'lib yig'laysan. Yetti pushtingga yetgulik mol dunyo ichida ko'milib, uni ko'paytirish qayg'usida yurasan. Yog' bosgan ko'zlaring burda nonga zor yetishmovchilik girdobida qiynalayotgan qarindoshing yoki qo'shningni ko'rmaydi. Alloh kalomining mag'zini chaqolmaysan, ammo kalomdan dars berasan.
Hazrati inson, xatolaring ko'p. Mag'firat tilash bilan ulardan qutulib bo'lmaydi. Topgan pulingga qo'ylar so'yib, marosimlar o'tkazib, savob olaman, xatolarim kechiriladi desang, xomtama bo'lasan. Bu savobni ne niyatda qilganingni yaratganing egang bilib turadi. Axir u senga jon tomiringdan ham yaqin-ku. Yolg'on bilan o'zingni boshqalarni aldashing mumkin, ammo Xudoni alday olmaysan. Yagona yo'l xatolaringni tirikligingda tuzatib, o'zgalar uchun yasha. Umringni behuda o'tkazma. Shundayin ezgu maqsad niyatlar bilan yashaginki, quvonib yig'ishtira olgin. Jannat ta'masida emas, insoniy burching ekanligi uchun savob ish qil. Boy badavlat ekanligini ko'zlash uchun emas, beva bechoralar, g'ariblar ko'nglini olish uchun saxovat eshiklarini ochgin. Xudoning roziligi yo'lida yaxshilik qilgin. Savobi kutilgan yaxshilik ta'mi bo'ladi. Ulug' kunni qarshi ol inson. Qalbingni pokla. Boshqalar o'zgarishini kutmasdan o'zing o'zgar. Har kuningga pok niyatlar ila peshvoz chiq. O'zing uchun o'zing harakat qil. Chunki Alloh huzurida bir bandaning kafilligi boshqasiga o'tmaydi. Nodonliging, qaysarliging bois joningga o'lim tamg'asi bosilib qolmasin. Ruhingga Parvardigor va'da qilgan hayot belgisini olgani shoshil. 2001-yil. Marhabo Sobitjanovna.